yerda chiroyli raqsga tushar ekansan. Bilaman. Kim yomon raqsga tushadi? Aytayman. Ana u metrodagi uchta yigit. Ular men bilan hazillashdi. Keyin men ham ular bilan hazillashdim. Ular hazilni ko'tara olishmas ekan. O'lib qolishdi. Ayoq. Achinyapsizmi ularga? Agar meni o'sha yo'lakchada tepa bo'ldirishganida ustimdan xatlab o'tib ketardingiz. Vaholanki bu har kuni sodir bo'lyapti. Xo'sh. Kimdir menga achindimi? Hatto payqamaysiz ham. Bilasizlar? Nima ko'proq kulgili. Tragediya bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Lekin undagi komediyani ko'rmayman. Yana bir hazil o'ylab topdim. Aytayman. Hech kim mensimagan, jamiyatga chiqindi deb uloqtirilgan bir telbani o'sha jamiyatga qo'shib qo'ysa nima bo'ladi? Javobini men aytaman. Har kim ekkanini orada. Nima? Sahnada o'zini otadigan masxarabozga o'xshaymanmi? Qo'ysangizchi. Agar bu oddiy aktyor shou bo'lmaganida, men esa shunchaki aktyor bo'lmaganimda, balki qo'limdagi to'pponcha ham miyamda qizib turgan qo'rg'oshin bo'lagi ham haqiqiy bo'larmidi? Qo'ysangizchi, qarsak chalyapsizmi? Men-ku aktyordirman. Sahnada rol o'ynashga majburman. Lekin sizlarchi? Meni bachkana, bema'ni, masxaraboz deb ataysizlar-u, lekin o'zingiz Instagram, TikTok degan masxarabozlikning uyasida bachkanalashib ketayotganingizni sezmayapsiz, azizlar. O'sha bema'no, mantiqsiz videolaringizni internetda ko'z-ko'z qilishga hatto uyalmay qo'ydinglar-a? Ha, qo'sh tirnoq ichidagi jonli efirlaringizni-ku aytmasa ham bo'ladi. Oldingizda men ham masxaraboz bo'lmay qoldim. Chunki mendan o'zib ketdingiz. Yo, Xudoyim.
Bütün dünya aqldan ozyapdimi? Yoki, menman.